Shu брат ko'rsam, hayotda qiziqishim ortadi. E, ko't! To'xta! To'xta! U bular ikkita ham o'tiribdi. Mana bu ikkitasi birga kardon teruvdik-da bular bilan. Ishingizga ham qo'rqam. Ishni eshakka berasiz. Tushundingizmi? Gandon billah. Xudoga soldim, короче. Shunchaki kulib qo'ydim. Kulib qo'ydim, xolos. Katta tezlik bilan kelganda nima bo'ladi? Taq taq qiladi, tamom. Tez. Kim edi bu? Buni endi kattaga. Kim edi bu? Odil? Yeah. Odil Gandon. Tushunyapsizlarmi buni ma'nosini? Ayangni sikay! Ayangni sikay!